Hurmatli obunachilar, tomoshabinlar, yaxshimisizlar? Shu dehqonchiligimiz bor. Shtampoviy atirgul. Xaridorlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Buni ko'rsatamiz gullarimiz. Ikki yillik namatak. Yo'g'on yo'g'on barmoqda katta katta. Mana shu turgan joy. Bu gulimiz 2 yillik gullarimiz ulangan. Mana shunday zo'r sotiladi. Atir gullarimiz 2,5 mingdan. Bu namatagimiz 2 yillik. Bu 5 mingdan. Bu namatagdan 2400 ta bor, atirguldan 20 mingta bor. Sotiladi. Telefon qilaverasizlar. Shu mana shu atirgullarimiz. Bu namatagimiz. Nomerlar qo'yib qo'yamiz pastga.